Assalomu alaykum. E'tiboringizda Tillo Nabiyev YouTube kanali. Bugun ham e'tiboringizga yangicha formatdagi pultapar apparat, termopress uskunasini havola etamiz. Oldingi termopress apparatimizdan farqli o'laroq, ushbu termopress apparatimizga faqatgina bitta nasadka tushadi xolos va boshqa nasadkalarni qo'yib bo'lmaydi. Lekin ish hajmi undan qolishmaydi. 220 volt tokga ishlaydi va ikki xil variantda mavjud. Pürjinalik ve pürjinasız. Aparatlarının 5 xil razmerdagisi, ölçemdagisi bor. Videonun qolgan qismida esa şu aparatlarının ko'rinishini sizlarga e'lon qilgan holda ma'lumotlari bilan tanishtirib boraman. Kanalimizga obuna bo'lishni yodingizdan chiqarmang. Mana shunday foydali videolar doimiy tarzda kanalimizga joylab boriladi. Demak, bizdagi eng kichik bo'lgan termopress aparatining o'lchami 15×15. Ushbu termopress apparatlaridan qanday maqsadlarda foydalanish mumkinligini oldingi videolarimizda batafsil tarzda tushuntirib o'tganmiz. Bu videoda ham qisqagina qilib to'xtalib o'tamiz. Siz ko'rib turgan termopress apparatlarida, apparatlari yordamida kiyim-kechaklarga har xil ko'rinishdagi logotiplar, yozuvlar va rasmlarni tushirishingiz mumkin. Bu videodagi termopress apparatlarining imkoniyatlari cheklangan, faqatgina bitta nasadkaga ega. Siz mana bu ekraningizning yuqori qismida chiqqan videolarni ko'rsangiz, u yerda 15 xil nasadkaga ega bo'lgan termopress apparat haqida so'z yuritilgan. Ana o'sha video kommentariyasida oddiylari, arzonlari haqida ham videorolik tayyorlang deganlar uchun ushbu videoni maxsus tarzda taqdim etyapman. Eng kichik bo'lgan 15×15 o'lchamli termopress apparatimizning narxi 270 dollarni tashkil etadi va apparat 220 volt tokka ishlaydi. Bu termopress apparatining o'lchami esa 38×38 ni tashkil etadi. 38 cm×38 cm. Ushbu videodagi termopress apparatlari 720 vattdan 1,5 kilovattgacha tokni rasxod qiladi. O'zining apparatini maqtayapti demayman, lekin bu juda ham oz xarajat. Bu termopress apparatlarimiz ham 220 volt kuchlanishda ishlaydi. 38×38 o'lchamdagi termopress apparatlarimizning narxlari quyidagicha. Birinchi apparat oddiy pürjinasiz apparat. Ushbu apparatning narxi 360 dollarni tashkil etadi. Pürjinalikning narxi esa 380 dollar. Shaxsan men sizlarga pürjinaligini xarid qilishingizni tavsiya qilib qolardim. Sababi ushbu pürjinalik apparatga qalin va yupqa matoni birdaniga qo'yish kerak bo'lib qolsa, u o'zini o'zi balansini ligrofiya qilib oladi. Aynan o'sha pürjinalari yordamida. Bunisida esa pürjinalar mavjud emas va bir xilda bosib turaveradi. Bu yerda esa ushbu apparatlarning o'rnatish uchun temir stollar yasatib qo'yilgan. Ularning narxi esa 65 dollar. Juda ham qulay, tagida g'ildiraklari bor, xohlagan joyingizga surib yurgizsangiz bo'ladigan stollar. Bu yerdagisi esa 40×60 o'lchamdagi model. Eng sifatli, ishonchli termopress apparatlaridan biri. Boshqa termopress apparatlardan ushbu apparatning farqi, siz buni qo'l boshqaruvi yordamida o'zingiz ushlab turasiz. Qolganlarini esa bosib qo'ysangiz o'zi turaveradi. Buning yaxshi tomoni siz tabloda signal berilgan vaqtdayoq ko'tarib olasiz va kiyimlar ushbu apparatda bosilgan rasmlarni o'zidan ketkazmaydi. Kir mashinada yuvilsa ham, qo'lda yuvilsa ham ancha mustahkam qilib yopishtiradi. Demak, do'stlar, sizga qay bir uskunamizning narxi to'g'ri kelgan bo'lsa, qaytaraman. Narxlar to'g'ri kelgan bo'lsa, ekraningizdagi Telegram kanaliga obuna bo'lasiz. So'ngra kanal ma'lumotlariga kirsangiz, meni lichkam ko'rsatib qo'yilgan. Ana o'sha lichkaga mana shu narxdagi termopress apparatini olmoqchiman deb yozsangiz bo'ladi. Keyingi foydali videolarimizda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling. Sizlar bilan Tillo Nabiyev YouTube kanali bo'ldi. Siz videoni qaysi paytda ko'rayotganingizdan bexabarman, balki video chiqqandan so'ng 1 yildan keyin ko'rishingiz ham mumkin, 2 yildan keyin ko'rishingiz ham mumkin. Shunga qarab narxlar o'zgarishi mumkin. Tag'in 2 yildan keyin ko'rib narxlar ko'tarilgan bo'lsa, shu paytda shunaqa narx degan ekansiz deb meni noto'g'ri tushunmaysiz degan umiddaman.